Ich-ichingga oqib ko'zdagi yoshing, keraksiz temirdek zanglab ketasan. Omonat dunyoning omonatligin otang o'tgandan so'ng anglab yetasan. Har gal ko'rganingda tandir o'choqni, mehrini qumsaysan issiq quchoqni. Beozor farishtang ko'zi mushtoqni onang o'tganidan so'ng anglab yetasan. Tiriklik chog'ida qancha mehnatin, qadriga yetmaysan chekkan zahmatin. Yelkangda qo'yilgan qo'lning qiymatin otang o'tganidan so'ng anglab yetasan. Devorga suyanib vujuding muzlab, kiygan nimchalarin ro'molin hidlab, yo'qotsang bir umr izlarin izlab, onang o'tgandan so'ng anglab yetasan. To'y qilsang uyingda do'stlaring kelsa, dasturxon atrofi mehmonga to'lsa, duogo'y insoning endi yo'q bo'lsa, otangni qadrini keyin bilasan. Hovlingda o'ssa begona o'tlar, oftobga to'kilib qurisa tutlar, qaymog'i olinmay achisa sutlar, onangni qadriga keyin yetasan. To'ldirib yotganda tuproq bag'rini, qon yig'lab quchasan borib qabrini. Chin dildan qilingan duo qadrini otang o'tganidan so'ng anglab yetasan. Ey farzand, dunyodan armonsiz ketgin, vaqtingni qizg'onma, yoniga o'tgin. Tiriklik chog'ida qadriga yetgin, yo'qotib qo'ysang so'ng nima qilasan? Ich-ichingdan oqib ko'zdagi yoshing, keraksiz temirdek zanglab ketasan. 5 kunlik dunyoning omonatligin onang o'tganidan so'ng anglab yetasan. Muallifga rahmat. Ijroda Ozoda Orifova.